Eyo, hammaga salom bolalar. Sizlar bilan men Jasur. Xush kelibsiz mening yangi videomga. Bu videoda biz, короче, Granny Chapter 2 o'yin o'ynab mazza qilib dam olamiz. Bu videoda xola bilan emas, tog'a ikkalasi bilan o'ynaymiz. Bugun Granny Chapter 2 o'ynaymiz mazza qilib. Короче, bugungi videoda Granny Chapter 2 o'yinini o'ynab mazza qilib dam olib qochishga harakat qilamiz. Granny Chapter 2da. Ashi nu dedi. Tog'a ko'rdi, tog'a. Tog'a ko'rdi. İshimizni ham pachava qildi lekin tog'a. Granny Chapter 2. Buni ko'p vaqtdan beri o'ynamaganman. Taxminan 3 500 kunday bo'ldi. Granny Chapter 2 o'ynamaganimga. Hoppa, orange, orange, orange. Orange. Tasha buni shopton. Oz qola yana keladi. Sizlar like bosib qo'yinglar, podpiska bosib qo'yinglar. Buni yutishimni xohlasanglar. Uy, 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 tog'a, tog'a. Ko'zingni qis, ko'zingni qis degan. Bo'ldi. Tog'ani loq qilib ketamiz. Bo'ldi, yo'qotdi bu shopton. Sizlar podpiska bosib qo'yinglar, sen streetdan sal bir to'g'rilaymiz. Короче, to'pponchani topish kerak. Birinchi tog'ani uxlatamiz. Yoki xola. Kimmi bizni uxlatadigan-a? Ma, voy. Bu yoqqa ke chol. Chol ham hozir yugurib keladi. Ha, mana. Ol o'qdi. Yumalamay. Oy, oy. Uchib tushdi tog'a. Security keyni ber tog'a. Bir daqiqa berib tur kalitingni. Qoch xola, qoch, qoch, qoch. Bizga xalaqit beryapsan. Buni, короче, mana bu yerga tashlab ketamiz. Mana bu yerda nima chiqadi? Voy, ko'tam chiqmadi. Itam chiqmadi. Hech balo chiqmadi. Vertolyotda yo'qlamasa mayli o'qib qo'ya beramiz. Agar buni narsalar topilmay qolsa, vertolyotdan ham surib yuboramiz. Cutting players. Tasha. Короче, endi kerakli narsalarimizni topib olamiz. Bu safar lekin qayerdan o'tamiz? Vertolyotda narsalar kerak emas-u, o'qib qo'yaveramiz yo'qnomasini. Mana bu yerda kulchamiz bor bizda. Qoch. Orange olib, hozir ana bu yerda itvachchani uxlatamiz. Mana keyingi videolarda Granny birdan buglarni ko'rsatib beraman. Bug shot endi stangan. Billa. Долбоёб. Billa. Stangan. Ol stanganni. Ye. Stangan qani? What the? Stangan qani qani? Stangan. Stanganni yo'qotib oldik, voy. Yaramasi va o'nayni. Endi bu benzinni quyib kelamiz vertolyotchaga. Vertolyot debmanu qayiqga. Hali padlokayni topmadik. Ha, mana. To'pponcha. Uni itpachasini uxlatsak, lekin ikkalasi ham yugurib kelsa. Tez-tez to'ldiray neyni bilasi. Ko'p vaqtimiz ketyapti hozir ham o'ynashga. Tez-tez to'ldiray. Kechirasizlar akalar, lekin Granny Chapter 2 ni judayam ko'p o'ynab ko'rmaganman. Buni qo'y bu yerga. Endi padlokka va kaldi olmi? Spark plug, Spark plug qoldi. Mana. Yo'qol endi, bor. Ket yo'qol. Bizga xalaqit berib o'tsan xolos. Ishimiz o'zi chatoq bo'lib turibdi. Bu yoqqa, bu yoqqa. O'qitib ber shaptol. Tog'a, bu yoqqa bitta kelib keting. Mana I see you. I see you deb kelyapti anov yugurib. Ha, yig'layapti bu. Slendrina deb. Yo'qol endi bo'lsa. Bizga xalaqit beryapsan. O'zimiz lekin Grannyni вообще четко o'ynayman. Granny horror o'yinlarda, короче, yaxshi o'ynayman. Mr. Meat deganda ham o'yinni yaxshi ko'raman. Save key. I need your save key. Key. Bo'ldi, safe'ni ichidan nima chiqadi? Bir kerakli narsa bersa yaxshi bo'lardi. O. Spark plug. Switchcha akalar, switchcha. Switchani biz uni ko'tiga tig'ib yuboramiz. Spark plug. Mana spark plugchamiz. Buni ham aytamiz. Padlokka topdik. Endi faqat narsalarni olib kelib olsak bo'ldi. Suramiz bu yerdan. Granny Chapter 2, Granny 3 ta ham chiqadi. Sizlar lekin uncha ko'p like bosishinglar kerak. Hammaga rahmat, lekin 41 ta подписчик bo'ldik. Endi 51 ta подписчик bo'lsak yaxshiroq bo'lardi. Endi xudo xolasa 51 qilamiz. Kecha 39 edi, 9-aprel. Bugun esa 3 ta подписчик yig'ildi. Hammaga rahmat. Ham bizda 46 ta video bor ekan. Bu maksimalniy video desa ham bo'ladi. Padlokka qochamiz endi Granny. Endi xola, xayr, birinchi kunda surib yuboryapmiz uyingizdan. O'zingiz bizni ushlay olmadingiz. O'ldira olmadingiz. Shunga biz endi sizlardan yuz o'giramiz. Bo'ldi, biz endi sizlarning uyingizda yuz o'giramiz. Ketinglar. Rechak bosamiz. Mana bu yerda qayiqni kalitini olamiz. Hoppa, qochdik. Хорош. Mana endi men cheatermanda Grannyda. Granny 4 ni ham yorib yuboraman. Mana, xola, tog'a. Maxluqlaringiz bilan olib keting. Ikkalangiz ham. Hamma akalar, bugungi video yetadi deb o'ylayman. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosib, kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmalarini bosib qo'ying. Unda xayr, sog' salomat bo'ling.